Temujinning otasi Yesugey mahalliy avtoritet, podshoh emas, imperator ham emas. Kichik bir mo'g'ul qabilasining obro'li rahbari. Tatar qabilalariga qarshi kurashda yetakchilardan biri. Qattiq qo'l va strategik fikrlovchi sarkarda. Dushmanlari shu darajada ko'pki, barchasini yig'sa, hatto bitta to'yxonaga ham sig'dira olmaydi. Qiziq bir fakt. Yesugey o'z o'g'lini ashaddiy dushmanlaridan biri sharafiga ataydi. Sen juda jasur va mahoratli jangchi ekansan. Isming nima, sarkarda? Temujin. Gap yo'q. O'g'lim tug'ilsa, sendek mard yigit bo'lishi uchun unga san ismingni qo'yaman. Shunda endi biz do'stmizmi? Albatta. Ammo bir necha yildan so'ng Yesugey ham bu olamni tark etadi. O'z xohishi bilan emas albatta. Uning o'limi drama jihatidan o'zbek seriallaridan ko'ra kreativroq bo'lgan.